Toshkentdagi Cobaltimiz plastmassalar yorilib ketgan ekan. Plastmassalarni qo'yib beramiz. O'zlariniki. Mana bitta yorilib ketgan. Трещина bergan. Bu yerdagi mashinamiz Nexia 3. Alhamdulillah. Bular ham shu ahvol. Ha, plastmassalar yorilib yotibdi. Mana. Bularni radiatorlarini yechib, yangi plastmassalarni qo'yib beramiz. Har shunaqa xizmatlar bo'lsa, kelsanglar, qo'ldan kelgancha chiqarishga harakat qilamiz. Kanalimizni kuzatishda davom etinglar. Bu plastmassalarni hammasidan kelgan, hamma plastmassalardan bor. Mana shu o'zida и originallari bor. Zavod, anu Xitoy degan narsa emas. Mana Nexia 3 ga bu. Bu ham original zavod. Mana shunaqa ishlar bo'lsa, kelsanglar, qo'ldan kelgancha qarab chiqarishga harakat qilamiz. Kanalimizni kuzatishda davom etinglar, salomat bo'lasizlar.